O'ridi. Nima o'ridi? Turay, iflos, yotishingni qara, soat nechi bo'ldi? 5:30 bo'ldi. Ha, o'shani bilmoqchi. Toy, akangizga ham ozgina bering. Ya o'zim yeyman kolbasani, yo'q. Ya, ozgina. Ha, bo'ladi, bo'ladi, mana. Ag'in. Ha, chaynab, chaynab ye uni. Kichkina ekan, chaynab bo'lmabdi, dada. O'zi bir nafsing buzuq bo'lasan-da, chaynamay yutasan. Oling, toy. Dada, men har kuni maktabga boraverib zerikdim. Bugun akam universitetiga boraman. O'chira o'zingni. Mo'ridan olib ket. Dada! Bu bittani o'qishi chiroyli ekan, oti nima? Mani yozib qo'yibdi-ku UMF deydi. Men o'qishni bilmayman-da. Sen o'qimayotgan ekansan-da, dadamga aytaman san. Sen mana shu yerda o'tirib tur, men darsga kirib chiqaman, xo'pmi? Ko'rsatib qo'yaman darsga kirib ketishdi. Dada, buningizni qaytib o'qishimga olib bormayman. Hammani oldida ot qilib mindi mani. Dada, akamni uring. Nimaga? Ot qilib minuvdim, poygada avtobusdan qolib ketdi. Dada, qo'lingizga qarang, miltiq. A, bu it otadigan miltiq, o'g'lim. It otadigan miltiq deb ertalabdan beri hech narsa otganingiz yo'q. Men sovqotib ketdim, orting tezroq. Ha, toy, yo'q-ku it mana, yo'q. Ya topingman, bilmayman. Mo'ridan Ha, dada? yugurgin. Nimaga? Ha, yugur, ish bor. I, o itmi? O, Alibay. Otamizda mana.